Samarqand shahrida transport infratuzilmasini rivojlantirishga qaratilgan qator yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Viloyat hokimi Adizboyev shaharda olib borilayotgan qurilish va modernizatsiya ishlari bilan tanishdi. Dastlab viloyat rahbari shaharning eng gavjum chorrahalaridan biri Gagarin va Rudaki ko'chalari kesishmasida barpo etilayotgan yer osti transport tunneli qurilishi jarayonini ko'zdan kechirdi. Hozirda ushbu hududda tunnelning ichki qatnov qismi hamda uning ikki yonidagi yo'llar asfalt yotqizish ishlari uchun tayyorlanmoqda. Tunnelni o'zi bo'lmadi. Bu tunnelning tagidan qancha, demak, kanalizatsiyani turbasi, suvni turbasi, elektrni turbasi qolmadi endi. Hamma o'ziga tortib ketavergan, to'lib ketganda buni xalq bilmaydi. Shuning uchun vaqt cho'zildi, lekin endi uzog'i bilan bir hafta 10 kunda tugatib topshirishimiz kerak, tamom. Chiroyli, zo'r, sifatli bo'lishi kerak. Hammasini ochilish marosimini qilamiz. Loyiha doirasida Rudaki ko'chasida ikkita yer osti piyodalar yo'lagi qurilishi ham olib borilmoqda. Ayni paytda ushbu ishlarning asosiy qismi bajarilgan bo'lib, piyodalar yo'lagining ichki qismida pardozlash va fasad ishlari davom etmoqda. Viloyat hokimi mas'ullarga qurilish ishlarini sifatli yakunlab, obyektning belgilangan muddatlarida foydalanishga topshirish zarurligini ta'kidladi. Shundan so'ng viloyat hokimi elektrobuslarni saqlash va ularga texnik xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan Samarqand yo'lovchi transport korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. Mazkur majmua zamonaviy jamoat transporti tizimining muhim bo'g'inlaridan biri bo'lib, elektrobuslarning uzluksiz va samarali ishlashini ta'minlashga xizmat qiladi. Transport boshqarmasi mas'ullari viloyat rahbariga elektrobuslarni saqlash, ularni quvvatlantirish hamda yaqin kelajakda xarid qilinishi rejalashtirilayotgan qo'shimcha elektrobuslar uchun yangi joylar tashkil etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berishdi. Viloyat hokimi Adizboyev elektrobuslar infratuzilmasini yanada rivojlantirish, zamonaviy transport texnologiyalarini keng joriy etish hamda aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini oshirish, elektrobuslarni saqlash va ularga texnik xizmat ko'rsatish korxonasi hududini obodonlashtirish bo'yicha mas'ullarga tegishli topshiriqlar berdi. Ta'kidlanganidek, bunda yirik infratuzilma loyihalarining amalga oshirilishi Samarqand shahrining transport tizimini modernizatsiya qilish, ekologik toza jamoat transportini rivojlantirish va shahar infratuzilmasini yanada takomillashtirishga xizmat qiladi.